Бүгін Өзбекистан Республикасы президенті Шавкет Мирзияев райслигіде яшлерні қолдау-қуатташ ва ахалы саламатлигіні мустахкемләш елі давлет дастуры ижросыны самарали ташкил етиш масалалары юзасидан видеоселектор йығилиши өткізілді. Ma'lumki, 2021 yil mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilingan edi. Shu borada tayyorlangan dastur loyihasi umumxalq muhokamasiga qo'yilib, 2000 dan ziyod takliflar, fikr-mulohazalar olindi. Ular asosida qayta ishlanib, yanada boyitildi. Ushbu takomillashgan davlat dasturi prezidentimizning joriy yil 3-fevraldagi farmoniga muvofiq qabul qilindi. Unda 273 ta band bor. Bu chora-tadbirlarni bajarish uchun qariyb 30 trillion so'm, 2 млрд 600 млн АКШ доллары ва 57 млн евродан зиёд маблағ юналтырлышы козда тутылген. Umumlashtirib aytganda, davlat dasturining asosiy maqsadi yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini qaror toptirish, iqtisodiyotni rivojlantirish orqali xalq farovonligini oshirishga qaratilgan. Prezidentimiz videoselektor yig'ilishida davlat dasturida belgilangan vazifalarning ahamiyati, mahallabay o'sish nuqtalari bo'yicha oqilona ish tutishda har bir hudud rahbarining mas'uliyatini oshirish, barcha soha va tarmoqlarga doir ko'zda tutilayotgan rejalarni to'liq ro'yobga chiqarishga qaratilgan dolzarb masalalarga alohida to'xtalib o'tdi. Biz xalqimiz tomonidan bildirilgan fikr va taklif istaklarini inobatga olib, 2021 yilni yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qildik. Asosiy maqsadimiz mamlakatimiz kelajagi bo'lgan yoshlarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini qaror toptirish, yuqori iqtisodiy o'sishga erishish orqali xalq farovonligini ta'minlashdan iborat. Albatta, bu qabul qilingan dastur hamma soha bo'yicha, tarmoqlar bo'yicha, hududlar bo'yicha, bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar, kompaniya rahbarlari, rayonda hokimi, shahar hokimi, viloyat hokimi nima qilish bo'yicha hamma narsa aytilgan. Katta-katta marralarni qabul qildik. Yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash va xalqimizni salomatligiga alohida e'tibor berish bo'yicha qabul qilgan hamma farmon qarorlarimizni amalda joylarga yetkazish nuqtai nazaridan bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar buni qanday tushunyapti? Biz mana Farg'onaga borganimizda albatta Farg'onada o'sish nuqtalarini hammasini belgilab keldik, lekin shu bilan birga juda katta muammolari bor edi Farg'ona viloyati. Mana bitta tayyorgarlik ko'rmagan joyga bordik. Qancha nuqsonlar, muammolar bu shaharda hokimi nima bilan shug'ullanadi? Shuncha aytgan selektorlarimiz nimaga ketyapti? Qani sektor rahbarlarini ishi degan savol hammamizni qiynash kerak. 4 ta sektor rahbarini almashtirganim va ularni ishdan olib tashlaganim, ular hozirgi siyosatni tushunmaydi. Hozirgi siyosatga xayrixoh emas. Qaror chiqdi, hammasini bajarsa bo'ladi, lekin bizda eng katta kamchilik bajarish nazorat tizimi yo'q. O'zini qiynamaydi viloyat hokimlari, shahar hokimlari qiynamaydi o'zini. Shuning uchun bugun maqsad shundayki, har oyda 10-20% har bitta bandni bajarmagandan mana shu mart oyidan hammani ishdan olib tashlaveramiz. U tibbiyot xodimi bo'ladimi, xalq ta'lim xodimi bo'ladimi, maktabgacha ta'lim xodimi bo'ladimi, hokim bo'ladimi, hokim o'rinbosari bo'ladimi, nimaga aytsangiz odamlar charchadi bizni qog'ozbozligimizdan. Iqtisodiy kompleks ishlamayapti. Mudira o'tiribdi bank rahbarlari. Vazirlar o'zini vertikal tizimida ishlar tashkil qilolmayapti. Nimani so'rayapti odamlar? Yo'l so'rayapti. Suv so'rayapti, ishchi joy so'rayapti. Maktabda tartibni o'rnatib ber, tibbiyotda adolatni o'rnatib ber, deyapti. Rahbar ko'p, mas'ul odamlar juda ko'p, lekin odamlarni dardi bilan shug'ullanayotgan odam yo'q desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Davlat dasturi loyihasining umumxalq muhokamasiga ham qo'ydik. Ayniqsa mahalla, xotin-qizlar, yoshlar, ziyolilar vakillari juda ko'p o'rinli fikr va takliflar bildirishdi. Men xursandman, mana 2000 dan ziyod fikr mulohazalar asosida dastur qayta ishlandi. Odamlar befarq emas, ushbu dastur ko'p millatli xalqimiz, aholining barcha qatlamlari, ayniqsa yoshlarimiz uchun yanada keng imkoniyatlar ochib berishga qaratilganini alohida ta'kidlash lozim. Uni amalga oshirish yangi O'zbekistonni barpo etish, iqtisodiyotda o'sish nuqtalarini va tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlarini yaratishga kuchli turtki bo'ladi.
Халқымыз фаравонлигини ошириш, соғлиқни сақлаш тизимини янги босқичга кўтариш, ёшларимизни баркамол этиб тарбиялашга ҳеч шубҳасиз катта тарихий қадам бўлади. Бироқ айтиш жойизки, ушбу дастурни ҳанус давом этаётган пандемия шароитида, глобал инқироз кучайиб бораётган мураккаб бир вазиятда амалга оширишимизга тўғри келади. Ман биринчи кундан бошлаб шу гапни айтдим. 20-йил 15-мартдан бошлаб шу шароитда ишлашга, яшашга ўрганишимиз керак дедим. Haliyam u yonimizda yuribdi. Haliyam u xavf-xatar yo'q emas, bor. Boshqa davlatlar mana har kuni ko'ryapsizlar, yopilyapti, yopilyapti, yopilyapti. U yopilish bizga ham ta'sir qilyaptimi yo'qmi? Albatta ta'sir qilyapti. Savdo-sotiq bo'lmaydi-ku yopilgan davlat bilan. Har qancha qiyin bo'lmasin, kamida 500 ming nafar yoshlar, 200 ming ayollarni ish bilan ta'minlash hamda temir daftarga kirgan 300 ming nafar aholini kambag'allikdan chiqarishimiz lozim. Agar biz mahallabay, fuqarabay tizimni joyiga qo'ysak, chiqarsa bo'ladi. Topshiriqlarni qunt bilan, ilm bilan, aql bilan, sadoqat bilan davlat idoralari, bank xodimlari, soliqchilar, umuman hamma rayonning hokimlari, muvonlari mana shu masalalarni bajarsa, o'zgarish keskin bo'ladi. Shu bilan birga 33 qizil tuman va og'ir ahvoldagi mingdan ortiq mahallaning ichki yo'li, ichimlik suvi va elektr ta'minoti, irrigatsiya tarmog'i yaxshi bo'lishini, daromad manbalari ko'payishini odamlarimiz intiqlik bilan kutayapti. Shuningdek, tibbiyot va ta'limda keskin o'zgarish qilib, islohotlarimizning eng uzoq qishloqlargacha yetkazishimiz kerak. Biz bu yil marrani juda katta olayapmiz. Nima uchun? Avvalo ko'pni ko'rgan qiyinchiliklarda toplangan mart va matonatli xalqimizning buyuk bunyodkorlik va tadbirkorlik salohiyatiga o'tgan davrda yaratilgan iqtisodiy poydevorga ishondik. Biz 4 yil juda katta qaror, farmonlar qabul qildik, qonunlar qabul qildik. Poydevor bor endi. Ishonchim komil o'tgan 4 yilda ortirgan bilim va tajribamizni ishga solib, dasturda belgilangan vazifalarni to'liq amalga oshirish imkoniyatimiz mavjud. Buning uchun har bir tarmoq va hududda barcha darajadagi rahbarlar ishni to'g'ri tashkil etib, temir intizom bilan qattiq mehnat qilish talab etiladi. Bugungi selektor majlisidagi ana shunday ishlarimiz uchun qanday sharoit va resurslar borligi, qanday to'siqlar bizga xalaqit berayotgan haqida ochiq-oydin gaplashib, rejalarimizni belgilab olishimiz zarur. Bundan buyon bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlik tarmoq rahbarlari, barcha darajadagi hokimlar va ularning o'rinbosarlari, sektor boshliqlari dastur ijrosini tumanga emas, mahallaga tushib, mahallabay tashkil qiladi. Har bir hokim va uning o'rinbosarlari, sektor rahbari, iqtisodiy kompleksga kiruvchi rahbarlar, mahalla raisi o'z hududidagi resurs va imkoniyatlardan samarali foydalanib, qancha yangi ish o'rinlari yaratadi, nechta yoshlarni yoki ayollarni ish bilan ta'minlaydi, tushum va aholi daromadini qanchaga ko'paytiradi degan savollarga javob izlashi kerak. Har bir hudud rahbari mahallabay o'sish nuqtalarini samarali tashkil etish bo'yicha o'ziga xos yangi tizim tashkil etadi. Har bir mahalla mahallaga o'xshamaydi, har bir rayon rayonga o'xshamaydi. Nimaga biz mahallaga tushdik? Nimaga desangiz, eng og'ir-og'ir mana Arabxona mahallasini o'zlaring ham ko'rdilaring. Men ham borganimda ko'rdim Olotda ahvolni. Mana qissa bo'lar ekan-ku 15-20 kun ichida. Har haftada bitta mahallani shunday qilsak bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi, harakat qilsak. Bir narsani hamma bilib olish kerak. Qo'yilgan vazifalar ijrosi bo'yicha qattiq so'rov va talab bo'ladi, bo'lmasa odamlarimiz bizdan rozi bo'lmaydi. Bejizga o'tgan haftada qator vazirlar va hokimlarni ishdan olmadik. Bunday choralar ko'rish bundan buyon ham davom etar. Shuning uchun har oy yakuni bilan dastur ijrosi yuzasidan o'ziga yuklangan vazifalarini bajarmagan rahbarlarni vazifasidan ozod etish bo'yicha taklif berasizlar. Video selektor yig'ilishida davlat dasturidagi ikkita katta yo'nalish, iqtisodiyot hamda ijtimoiy sohalarga oid vazifalar haqida so'z bordi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturida iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha 113 ta chora-tadbir belgilangan. Bunda eng katta e'tibor yangi ish o'rinlari tashkil etishga qaratilgan. Xususan, o'z ishini boshlamoqchi bo'lganlarga 7 million so'mgacha subsidiya, kasbga o'qimoqchi bo'lgan ehtiyojmand aholiga 1 million so'mdan kompensatsiya berilishi ko'zda tutilgan. Mutasaddilarga ushbu mablag'larni ajratish tartibini tasdiqlash, tezroq amaliyotga kiritish bo'yicha ko'rsatma berildi. Bu orqali 1-chi yarim yillikda 10 ming nafar, yil yakunigacha jami 20 ming nafar aholini ish bilan ta'minlash mumkin. Ma'lumki, dehqonchilik bilan shug'ullanishni istagan yoshlarga 10 sotixdan 1 gektargacha yer ajratish boshlandi. Davlatimiz rahbari bu jarayonda adolat va halollik bosh mezon bo'lishi, jamoatchilik fikri inobatga olinishi zarurligini ta'kidladi.
Oilaviy tadbirkorlik uchun ajratiladigan 6 trillion so'mlik kredit mablag'larini samarali yo'naltirish, har bir mahallaning o'sish nuqtalaridan kelib chiqib, tadbirkorlik salohiyatini oshirish muhimligi qayd etildi. Joriy yilda 23 milliard dollar qiymatidagi investitsiyalarni o'zlashtirish hamda 226 ta yirik sanoat va infratuzilma obyektlarini ishga tushirish belgilangan. Davlatimiz rahbari bu boradagi barcha jarayonlarni doimiy monitoring qilib borib, o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlash bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar berdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda 22 ta yirik ziyorat obyekti atrofini obodonlashtirish va infratuzilmasini yaxshilash rejalashtirilgan. Shuningdek, aviatashuvchilarga ichki turizm yo'nalishlaridagi aviachipta narxining 25% ni, turoperatorlarga havo va temir yo'l chiptalari narxining 15% ni hamda mehmonxona xizmatlari narxining 10% ni qaytarish tartibi joriy etiladi. Ushbu yangi mexanizmlar orqali joriy yilda 1.7 million nafar xorijiy hamda 7.5 million nafar ichki turistlarni jalb qilish mumkinligi ta'kidlandi. Davlat dasturida belgilangan bunyodkorlik ishlari ko'lami ham keng. Jumladan, yil yakuniga qadar 10 ming kilometrdan ortiq ichki va qishloq yo'llarini ta'mirlash, 15 ming kilometr elektr tarmoqlari hamda 4 mingta transformatorni yangilash, 700 dan ortiq aholi punktiga toza ichimlik suvi yetkazish vazifasi belgilangan. Shaharlarda 21 mingta, qishloqlarda 8800 ta uy-joylar barpo qilish rejalashtirilgan. Yig'ilishda ushbu chora-tadbirlar hududlar kesimida muhokama qilinib, mutasaddilarga qo'shimcha ko'rsatmalar berildi. Kommunal xizmatlar tizimini yanada yaxshilash, ko'p qavatli uy-joy fondini va liftlarni ta'mirlash, ko'priklarni rekonstruksiya qilib, kadastrini yaratish zarurligi ta'kidlandi. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari joylardagi muammolar imkoniyatlardan kelib chiqib shakllantirilishi hamda mahalliy kengashlarga kiritilishi belgilandi. Joriy yilda jami 320 ming gektar yangi yerlarni qayta foydalanishga kiritish hamda ularga ekinlarni oqilona joylashtirish, nasos stansiyalarini rekonstruksiya qilish va suvni tejash bo'yicha topshiriqlar berildi. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida go'sht, sut, tuxum va baliq mahsulotlarini ko'paytirish. Buning uchun joriy yilda qiymati 6 trillion so'mlik 1500 ta yangi loyihani ishga tushirish vazifasi qo'yildi. Davlat dasturida aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, tibbiyot, ta'lim hamda boshqa gumanitar sohalarni rivojlantirishga qaratilgan 93 ta band bor. Video selektor yig'ilishida ularning eng muhimlariga to'xtalib o'tilib, ijrosini ta'minlash choralari belgilandi. Bolalarni qo'llab-quvvatlash fondini tashkil etib, unga byudjetdan 100 milliard so'm ajratish, shuningdek, xalqaro moliya tashkilotlari grantlarini jalb qilish bo'yicha ko'rsatma berildi. Joriy yil 1-sentyabrga qadar mehribonlik uylarining muhtoj bitiruvchilarini uy-joy bilan ta'minlash zarurligi ta'kidlandi. Yana bir qulaylik, bu yil 1-iyundan boshlab pensiya tayinlashda 2005-yildan avvalgi yillar uchun ish stajini shaxsning mehnat daftarchasidagi yozuvlar asosida tasdiqlovchi hujjatlar talab etilmasdan hisoblash tartibi joriy etilmoqda. Buning natijasida yil yakuniga qadar 100 ming, kelgusi yilda yana 200 ming fuqaro ortiqcha sarson bo'lmay pensiya olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Joriy yilda byudjet hisobidan 22 ta bolalar bog'chasi va 31 ta yangi maktab qurish, har bir tumanda fizika faniga ixtisoslashgan bittadan maktab tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Aholi salomatligi haqida so'z borar ekan, koronavirusga qarshi emlash boshlanishi aytildi. Sog'liqni saqlash vazirligiga birinchi navbatda emlanishi zarur bo'lgan aholi toifasini belgilab, elektron ro'yxatini shakllantirish, oilaviy poliklinika va qishloq shifokorlik punktlaridagi 3 mingdan ziyod emlash bo'limlari va qo'shimcha 800 ta mobil brigada tashkil etish vazifasi qo'yildi. Madaniyat markazlari, muzeylar va teatr binolarini ta'mirlash hamda jihozlash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Davlat dasturidan asosiy maqsad qog'oz yoki hisobot emas, balki amaliy natijalarga erishish, odamlar hayotida ijobiy o'zgarishlar qilish. Buni har bir rahbar o'z faoliyatida ko'rsatishi zarur va shart deya ta'kidladi prezidentimiz. Yig'ilishda viloyat, tuman, shahar xalq deputatlari kengashlari davlat dasturini o'z hududida amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqishi, Adliya vazirligi dasturining har bir bandi ijrosi bo'yicha tumanbay nazorat o'rnatishi zarurligi ta'kidlandi. Vazirlar mahkamasi har oyda dastur ijrosini tanqidiy muhokama qilib, vazifalarning o'z vaqtida va to'liq ijro etilishiga ko'maklashadi. Oliy majlis palatalari har chorakda bosh vazir va hukumat a'zolarining davlat dasturi bajarilishi yuzasidan axborotlarni eshitadi hamda bu borada vazirlik va idoralar faoliyati samaradorligini oshirishga qaratilgan takliflar beradi. Video selektor yig'ilishida bosh vazir va uning o'rinbosarlari, vazirlar, hokimlar davlat dasturi ijrosini tashkil etish rejalari yuzasidan axborot berdilar. Davlat dasturining 33 bandiga bevosita oliy va o'rta maxsus ta'limi ham ijrosiga mas'ul
Jumladan murojaatnoma e'lon qilingandan keyin ko'pgina yangiliklarni xalq mamnuniyat bilan qabul qildi. Jumladan kirish imtihonlarida eng yuqori ball olgan 200 nafar talabalarga prezident grantlarining e'lon qilinishi, ya'ni o'qishi mobaynida 4 yil mobaynida a'lo baholarga o'qisa prezident stipendiyasini oladi ular. Va yana bir muhim jihat bu bevosita ijtimoiy himoya bilan bog'liq. Ya'ni bir oiladan 2 va undan ortiq nafar farzandlari agar kontrakt asosida o'qisa, ularga shu o'qishni tugatguniga qadar, o'sha bakalavriat bo'lsa 4 yilgacha ta'lim kreditining berilishi. Va u keyin ishlagandan keyin u kreditni o'zadi, imtiyozli ta'lim kreditining berilishi. Bu ham bevosita ijtimoiy ahamiyatga ega. Va eng muhim masala hozir garchi bozor iqtisodiyoti amal qilayotgan bo'lsa-da, prezidentimizning siyosiy irodalari bilan oliy ta'lim muassasalarida davlat grantlari oshirib borilyapti. Xususan kelayotgan navbatdagi o'quv yilida davlat grantlari oliy ta'lim muassasalarida 25%ga oshishi bevosita dasturda keltirilgan. Bu albatta juda byudjetdan katta xarajatlarni taqozo etadi. Qolaversa o'quv jarayonlari bo'yicha ham ancha tayyorgarlikni talab qiladi, lekin bu aholi uchun juda ham bir quvonchli holat bo'lib hisoblanadi. Va yana bir jihat, ko'pgina talabalar akademik ta'til olishga to'g'ri keladi. Endi shunday tartib o'rnatilishi belgilanganki, akademik ta'til olgan talaba bevosita shu davrda masofaviy yo sirtqi o'qish imkoniyatlari yaratiladi, ya'ni ta'limning uzluksizligi ta'minlanadi. Bu ham bevosita talabalar uchun, ularning ota-onasi uchun bir navbatdagi qulaylik. Magistratura va doktorantura bo'yicha prezident grantlari 2 barobar oshiriladi. Bu oliy ta'lim tizimida umuman davlat jamiyatda ilm fanni rivojlantirish sari bu dadil qadam hisoblanadi, o'zining natijasini ko'rsatadi. Va eng muhim jihatlardan biri, rivojlangan davlatlar oliy ta'lim tizimini tahlil qilsak, oliy ta'lim muassasalari asosan mustaqil, moliyaviy jihatdan ham, o'quv jarayonini tashkil qilish jihatdan ham mustaqil. Joriy yil 2021 yil 1 sentyabrdan e'tiboran bosqichma-bosqich 30 ta oliy ta'lim muassasalariga moliyaviy va barcha qarorlar qabul qilishda mustaqillik berilishi davlat dasturida keltirilgan. Davlatimiz rahbari tomonidan bu yilgi davlat dasturida asosiy e'tibor natijaga qaratish bo'yicha vazifa belgilandi. Mana maktab sohasiga keladigan bo'lsak, mana bu yildan maktab jamoasi oldida ham natijaga ishlash bo'yicha vazifa belgilangan. Mana bir yilni o'zida agar solishtiradigan bo'lsak, umuman natija ko'rsatmagan maktablarimiz o'tgan yili deyarli chorak maktablarimiz shunaqa bo'lgan bo'lsa 2126 ta. Bu yilda 3 barobar kamaydi. Ya'ni o'sha 2000 dan oshiq mahallalarda hozir endi oliy ma'lumotli odamlar ham paydo bo'ladigan bo'ldi. Ya'ni bu o'sha mahallalarda keyinchalik o'qituvchi, shifokor, boshqa oliy ma'lumotli odam kelishiga va o'sha mahallalar rivojlanishiga o'zining hissasini qo'shadi. Va oldimizga belgilagan vazifamiz buni yanada kamaytirib, umuman 9 yil rayonidagi maktablarimizni imkon boricha kamaytirishga harakat qilish. Va shu bilan birgalikda bunga yana sharoit ham yaratib berdilar. Ya'ni agarda o'sha mahallada o'qituvchi yetishmaydigan bo'lsa, yaxshi malakali o'qituvchi bo'lmaydigan bo'lsa, boshqa tumandan kelib ishlaydigan bo'lsa 50% qo'shimcha pul, boshqa viloyatdan kelib ishlaydigan bo'lsa 100% qo'shimcha pul berish imkoniyatini yaratib berdilar. Bu ham alohida mana Yangi O'zbekiston ustozlari degan loyihani boshlab shu bo'yicha ish amalga oshiramiz. Chet tili bo'yicha mana rus tili o'qituvchilarini Rossiyadan olib keldik. Bu hammasi Rossiya tomonidan moliyalashtirilib amalga oshiriladi. Ingliz tili o'qituvchilarini Amerikadan olib keldik. Bu ham Amerika davlatini moliyalashtirish hisobiga va axborot texnologiyalari rivojlantirish bo'yicha joylarda mana hozir bu yil hamma maktablarimizni yuqori tezlikdagi internetga ulash yakunlanishi kerak. Ularni ichki tarmoqlarini ulash bo'yicha qo'shimcha byudjetda pul belgilab berganlar va qo'shimcha kompyuter, ma'naviy eskirgan kompyuterlarni almashtirish bo'yicha ham vazifa qo'yilgan. Va buning natijasida yoshlarimizda mana oddiy bir misol qaraydigan bo'lsak, chet tilini bilmagan, axborot texnologiyasini bilmagan bitiruvchini hayotda muvaffaqiyatga erishishi bilan chet tilini bilgan va axborot texnologiyasini bilgan bitiruvchi orasida yer bilan osmoncha farq bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu ikkita yo'nalishga juda katta e'tibor qaratyapmiz. Undan tashqari mana barcha viloyatdagi hokimliklar sektor rahbarlariga alohida vazifa qo'ydilarki, o'sha maktablarni sharoitini yaxshilash, maktablarga shaklini to'g'irlash masalasi, ya'ni aniq chiziq chizib berdilar. Hokimliklar maktab shakliga, sharoitiga javob beradi. Xotin vazirligi uni ichidagi mazmuniga, ma'rifatiga, madaniyatiga javob beradi. Mana shu masalalarda hamkorlikda ishlash bo'yicha hamma vazifalarni belgilab berdilar.
Mana 2021 yil davlat dasturida belgilangan aynan madaniyat vazirligi oldiga qo'yilgan bir qancha vazifalar, ya'ni 12 ta banddan iborat vazifalar qo'yilgan. Mana shu 12 ta bandni ikkitasida bevosita madaniyat vazirligi ijrochi. Xalqimiz oldimizga nima vazifa qo'yapti yoki umuman madaniyat vazirligidan nima kutyapti degan bir savolga bugun bemalol ayta olishimiz mumkinki, mana shu o'tgan yil mobaynida umuman pandemiya davrida qaysidir ma'noda san'at madaniyatga xalqimiz o'rtasida tashnalik paydo bo'ldi, ya'ni vujudga keldi. Lekin hozirgi kunda biz umuman yillik rejani amalga oshirganmiz. Shu jumladan barcha oliy ta'lim muassasalari bilan hozir umuman oliy ta'lim vazirligi bilan memorandum imzoladik, qo'shma qaror imzoladik va doimiy mana shu talabalarni teatrlarga, muzeylarga tashrif buyurishlari bo'yicha reja tuzib oldik va mana shu reja asosida, demak, yil davomida mana shu talabalarimizni madaniyat maskanlariga umuman tashrif buyurishlarini bir qaysi tizim asosida buni amalga oshirmoqchimiz. Eng chekka hududlarda ham katta-katta madaniy tadbirlarni, umuman musiqiy tadbirlarni, konsertlarni tashkil etish bo'yicha hamma tayyorgarligimiz bor, hamma rejalarimiz tuzilgan. Demak, aniq grafik tasdiqlangan va mana shu grafik asosida asta-sekin mana Toshkent shahridan boshladik. Ya'ni jumladan hozir har shanba, yakshanba kunlari Toshkent shahrida tumanlar kesimida yoshlar, umuman mana shu yoshlarimizni shanba, yakshanba kuni bir hordiq chiqarishlarini ta'minlash maqsadida katta-katta konsertlar va asosan yoshlar yaxshi ko'radigan xonandalar ishtirokida konsertlar tashkil etilyapti.